Olimlar baliq akvariumiga shaffof oynani joylashtirishdi. Chap tomonda yirtqich cho'rtan baliq, o'ng tomonda esa bir nechta kichik baliqlar suzib yurardi. Och qolgan cho'rtan kichik baliqlarni ko'rishi bilan ularga hujum qilish uchun oldinga otiladi. U oynaga urilib orqaga qaytadi. Yana qayta hujum qilishda davom etdi. Ammo har safar behuda bo'ldi. Takroriy urilishlar uning tangachalarini tushirib yubordi va boshini jarohatladi. Oxiri cho'rtan qo'rqib ketdi va burchakka chekinib titrab qoldi. So'ng olimlar oynani sezdirmay olib tashlashdi. Kichik baliqlar hamma joyda erkin suzib yurdi. Hatto cho'rtanning og'ziga tegib o'tadi. Ammo cho'rtan ularni yeyish uchun og'zini ochmadi. U och bo'lsa ham hujum qilmadi. Ongida kichik baliqlar yo'q edi. Faqat ko'rinmas devor qolgan edi. Bir necha kundan so'ng cho'rtan ovqat ichida qolib ochlikdan o'ldi. Bu